شين حميدة هلا شين حميدة هلا شين تروري حميدة هلا Allah o'zing qabul qilsin duolarimizni. O'zing ijobat qilgin duolarimizni. O'zing mehribonsan Robbim. Ishqlarni ulug' qilgan kasbkorlarga baraka bergan, o'zingni yo'lingda yurgich qilgan Parvardigor, zurriyotlardan ham hofzi Qur'on, qoriyalar nasib qilgan, namoz qilmagin Parvardigor, sizlardan jonni sog' bo'lsin, ota-onangiz ham sog' bo'lsin, rohatlaringni ko'rsin, o'sha qaring, umringiz ulug' bo'lsin bola. Niyatingiz Alloh bersin, nima niyatingiz bo'lsa Alloh yetkazsin, hammani niyatiga Alloh yetkazsin. Hamma kesin ilohim jigar go'shalarimiz hammalari kelsin Allohim. Farzandlarga farzand bergin, o'g'il talablarga o'g'il bergin, qiz talablarga qiz bergin. O'zing mehribonsan Parvardigor, duolarimizni ijobat qil. Ota-onalarimizni joylarini jannatdan qilgin, o'zing rahmatli qilgin Parvardigor. O'zing mehribonsan. Umid bilan ko'tardik, umid qaytarmagin. Duolarimizni o'zing bergin Parvardigor. O'zing mehribonsan. Hamma bolalarim baxtli qilgin. Qo'llarimizni benamoz qilmagin. Namozdan bo'lsa hammalari Qur'on o'qiydigan hofizi Qur'onlar bo'lsa ilohim Parvardigor. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وزدنا نشكرك Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli aziz kuzatuvchilar. Inshaalloh bir opamiz Farg'ona viloyatidan o'zlarini ota-onalari uchun bir mablag' jo'natdilar va bulardan nomidan, ya'ni Azimjon Hojdada va Muazzamxon hojonalar nomidan inshaalloh hozir miskinlarga taom tarqatamiz. Sonlarini Alloh taolo daryoxizdan qabul qilsin. Bu dunyo va oxiratiga inshaalloh zaxira qilsin. Allohu akbar.